qilgan loyihalar ertamiz egalariga yangicha shijoat bag'ishladi. Festival doirasida dastlab mahalladagi marosimlar uyida tuman xalq ta'limi bilan hamkorlikda maktab o'quvchilari o'rtasida zakovat musobaqasi o'tkazildi. Bilimlar sinovi yakuniy natijalarga ko'ra faxrli birinchi o'rinni 26 maktab o'quvchilaridan iborat zukkolar jamoasi qo'lga kiritdi. 7 maktabning Temuriylar va 31 ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktab internati jamoalari esa kuchli uchlikdan joy oldilar. Shuningdek, G'anchi Chandir mahallasida hudud aholisining salomatligini mustahkamlash, jismoniy faolligini oshirish maqsadida bunyod etilgan Street Walk Out'da turnikda tortilish bo'yicha musobaqa ham bo'lib o'tdi. Unda Ma'rifat mahallasi vakili Ma'rufjon Rasulov barcha tengdoshlaridan ustun ekanini amalda isbotladi. O'z salohiyatini namoyish qilgan Sarvar Ergashev hamda Nozimbek Hazratqulovlar ham tashkilotchilarning esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Hozir butun tumanimizdagi mahallalar hammasida bu festivallar bo'lib o'tmoqda. Bularda shaxmat chashka, ammo sektor hududlarida mini futbol bo'yicha musobaqalar bo'lib o'tmoqda. Bu festival o'tkazishdan maqsad, asos maqsad uyushmagan yoshlarni bir joyga jamlash va tumanimizdagi iqtidorli yoshlarni namoyon qilish. Sportning mini futbol turi bo'yicha 10 mahalla yoshlari o'rtasida o'tkazilgan musobaqa ham murosasiz kurashlarga boy tarzda o'tdi. Unda mezbonlar bosh sovrinni o'zlarida saqlab qolishdi. Bo'ribek Chandir hamda Arabxona mahallasi vakillari ham bir-birlarini o'zaro tushunish bobida boshqa jamoalardan ustun ekanliklarini namoyish qildilar va sovrindorlar qatoridan joy olishdi. Umuman olganda festivalda 400 ortiq yoshlar ishtirok etishdi. Festival so'ngida tuman madaniyat bo'limi tomonidan tayyorlangan konsert dasturi ertamiz egalariga zavq shavq ulashdi. Rejaga asosan bunday ma'rifiy tadbirlar viloyatning barcha hududlarida davom etmoqda. Respublikamizdagi eng yirik metallurgiya kombinatlaridan biri bo'lgan O'zmetkombinat aksionerlik jamiyati ayni chog'da jahon bozoridan munosib o'rin egallab kelmoqda. Tadbirkorlar bilan aloqalarni yanada mustahkamlash uchun tadbirkorlar va